Barchaga assalomu alaykum. Men Javohir Turg'unboy. Bugungi sotilgan texnikamiz esa Lemkin Europal 7 puliga hisoblanadi. To'r korpusli. Bu texnikamiz, ya'ni agregatimiz Sirdaryo viloyatiga sotildi. Hozir esa yuklash jarayonida biz mana shu video ostiga bir dona like bossangiz, kanalimiz uchun hissa qo'shgan hisoblanasiz. Hozir esa sizlarga ishlash jarayonini ham namoyish etamiz. Agar kimga sizlarga ham mana shunday pul kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga yoki opisaniyada ko'rsatilgan raqamlarga bog'lanib, batafsil ma'lumotini oling do'stlar. Toshkent viloyati yangi yo'lga Germaniyadagi gapiridan Yapacağımız ne oldu? Konuza işe sağlık. Zor hamle tamamı yaptı. Olacak 40, olacak 50 TL yaptı.